Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan onlayn Samarqand mashina bozorini ko'rib chiqamiz. Faqat Nexia'lar boshladik. Bu oq Nexia yili 2010-yil ekan. 420 ming kilometr yurgan. Narxi 4500 dollar deyilyapti. Nexia Samarqand mashinasi. Xo'p, gaz balon o'rnatilgan. Soni xachir ekan. Telefon raqami 91lik kod bilan 629 13 91. Mashina haqida qolgan ma'lumotlarni egasidan so'rab olasizlar. Nexia 1 sotiladi. Yen Samarqandda turibdi. Yili 2003-yil, 214 ming kilometr yurgan. Narxi 4500 dollar aytilyapti. Ya'ni savdolashasizlar kelishtirib beradi. Bu donus motor, gidravlikasi bor, konditsioneri yo'q. Metan o'rnatilgan, 100 talik temir metan. Qolgan ma'lumotlarni egasidan so'ra olasizlar. Telefon raqami 97lik 892 26 21. Nexia 2 bor ekan, Samarqandda turibdi. Yili 2009-yil, 384 ming kilometr yurgan. 5500 dollar deyilyapti. Savdolashasizlar kelishtirib beradi. Xo'p, qolgan ma'lumotlarni egasiga telefon qilib bilib olasizlar. Telefon raqami 90lik kod bilan 900 08 31. Nexia 1 bor ekan, ideal holatda turibdi. Samarqandda yili 98-yil, 360 ming kilometr yurgan, 4500 dollar deyilyapti. Xo'p, bunga nima qo'yilgan? Yangi akkumulyator qo'yilgan, yangi starter qo'yilgan. Xo'p, sonus bez konditsioner, gidravlikasi bor. Koreyski generator qo'yilgan, 4 ta balon almashtirilgan, 100 talik metani bor. Lasetti rul qo'yilgan, chixol taqilgan mashinga. Mashinda polni xadovoy qilingan, pechka yangilangan, pechkasi yangi pechka qo'yilgan mashinga. Keyin yangi far qo'yilgan ekan. Telefon raqami 91lik kod bilan 531 87 50. Qolgan ma'lumotlarni egasiga telefon qilib so'ra olasizlar. Kraskasi haqida ma'lumot berilmagan. Samarqandda Nexia 2 sotiladi. Sariqqa bo'yalgan, polni litsenziyalar dokumentlari tayyor. Olasiz, ishni boshlaysiz. Yili 2011-yil, 200 ming kilometr yurgan, 4200 dollar aytilyapti. Bir qo'l mashin, holati ideal holatda. Telefon raqami 93lik kod bilan 724 37 75. Qolgan ma'lumotlarni egasiga telefon qilib so'ra olasizlar. Srochno Nexia 1 sotiladi, rangi oq. Samarqand viloyati Juma shahrida turibdi mashina. Yili 99-yil, 2300 km yozilgan. Aniq
Nimasini bilmaymiz. Xo'p. 52 million so'm aytilyapti. Radnoy kraska ekan, 4 ta balon almashtirilgan, faqat bufer kraska bo'lgan ekan. Qolgan joylarga javob deyilyapti. Telefon raqami 93lik kod bilan 347 27 62. Telefon qilib gaplashasizlar. Nexia 2 sotiladi, rangi oq. Samarqand viloyati Jomboy tumanida. Yili 2010-yil, 200 ming kilometr yurgan, 5500 dollar deyilyapti. Mana balonlarni ham ko'rib turibsizlar, holati yaxshi. Bu avtomobil darhol haydalgan, metan gazi ham bor ekan. Holati zo'r. Telefon raqami 93lik kod bilan 355 82 92. Telefon qilib qolgan ma'lumotlarni ham so'raysizlar. Narxini ham kelishtirib berar ekan. Nexia 1 sotiladi. Samarqand shahrida turibdi mashina. Yili 99-yil, 220 ming kilometr yurgan, probegi narxi 3000 dollar deyilyapti. Faqat naqdga sotilar ekan. Srochni sotiladi. Xo'p, metan baloni bor ekan, 100 talik. Keyin 4 ta balon ham yangi qo'yilgan. Qolgan ma'lumotlarni egasidan so'ra olasizlar. Telefon raqami 97lik kod bilan 922 65 62. Nexia 2 sotiladi. Samarqand viloyati Oqtosh tumanida turibdi mashina. Yili 2009-yil, 450 ming kilometr yurgan, 4300 dollar deyilyapti. Akkumulyator yangi qo'yilgan, hadavoyi zo'r, holati yaxshi. 3-chi qo'l ekan egasi mashinani. Xo'p, qolgan ma'lumotlarni egasidan so'ra olasizlar. Telefon raqami 93lik kod bilan 036 88 78. Nexia 1 sotiladi, holati idealni turibdi. Samarqand viloyati Nurota tumanida ekan. Egasi yili 2008-yil, 55 million so'm deyilyapti. Xo'p, ichiga hadavoylari zo'r, chiqol poli qilingan, chustitlar qo'yib. Yarochi mashin holati ideal, bir qo'l mashina. Telefon raqami 94lik kod bilan 534 22 11. Qolgan ma'lumotlarni egasidan so'ra olasiz. Nexia 2 bor ekan, donus holati yaxshi, 3-chi qo'l ekan egasi. Yili 2009-yil, 173 ming kilometr yurgan, probegi 4400 dollar deyilyapti, ya'ni kelishtirib beradi. Birinchi pozitsiya 2-2 qilingan, faqat gidravlik emas ekan ruli. Xo'p, 100 talik metani bor, 4 ta balon almashtirilgan, yangi qo'yilgan, barterga ham iloji bor. Telefon raqami 99lik 679 34 95. You
Bir qo'l haydalgan Nexia 1 bor. Rangi oq, yili 96-yil. 320 000 km yurgan probegi. Sonus motor ekan. Narxi 2900 dollar aytilyapti. Barter ham bor. Agar to'g'ri kelsa, xo'p, mashin toza, holati yaxshi ekan. Telefon raqami 90lik kod bilan 100 01 11.